aslida koronavirus sababli uyda harcha karantin holatida. Mana shunga qaramasdan biz sportchilar mana shunday uy sharoitida ham mashg'ulotlarni olib boryapmiz. Albatta sizlarga maslahatimiz, mana shu uyda qoling, yo kitob o'qing, bilim oling, yo mana shunday sport bilan shug'ullaning. Bo'sh vaqtingizni albatta mana shunday unumli ishga sarflasangiz, menimcha juda yaxshi bo'ladi.